Ikki mahsuloti тройка model. Ichidan oq shunaqa futbolkasi bor, ustidan лён matosidan рубашка si. Рубашка sini yengi tashlanadi. Yozda o'zini ham bemalol kiydirsalaring bo'ladi. Hozirgi havoga ham rosa yaxshi. Ertalab salqin bo'lyapti. Futbolkasini ustidan mana shu рубашка sini kiydirib, bolalaringga kiydirsalaring bo'ladi. Bu shimi. Темный синий rangda. Cho'ntaklar рабочий. Bu тройка miz yana bir xil расцветка si bor. Bu ikkinchi расцветка si. Buni ham ichidan futbolkasi, ustidan рубашка si yengi tashlanadi. Zaytun rangidagi shimi. Лён matosidan kiyim kiydirgan bo'lsalar ham bilasizlar, yuvib-yuvib kiydiraverasizlar, hech nima bo'lmaydi, dog' ushlamaydi. Kiydirib yechirishga ham rosa qulay narsa. Yozda рубашка sini o'zini ham bemalol kiydirsalaring bo'ladi.